Taniqli aktyor va professional kaskadyor Yigitali Mamajonov 16-iyun kuni 36 yoshni qarshi oldi. Xonanda Rayhonning sobiq turmush o'rtog'i o'zining ichkiyo'lik issiq-sovug'ini ko'rgani, o'tmishi va yaqinda turk aktyori Emre Koyiljon bilan turmush qurgan o'zbek aktrisasi Yulduz Rajabova hamda nega Emredan o'zini zo'r deb bilish haqida batafsil gapirdi. Assalomu alaykum. Yangiliklar uz kanaliga obuna bo'ling, like bosing va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang. Yigitali Mamajonov Mendirman Jaloliddin tarixiy seriali kastingidan nega norozi? Jaloliddin Manguberdi tarixiy serialining kastingiga chaqirishdi. Kastingga bordim. Juda zo'r deya olmayman, chunki birdan juda tez bo'lib ketdi. Qo'lingdan nima keladi deyishdi. O'zim haqimda ma'lumot berdim. O'qiganimni, serial, kino, kliplarda suratga tushganimni ma'lum qildim. Ot minishni bilasanmi deyishdi. Film minishni ham bilaman dedim. Xohlasangiz tryuklar ham qila olaman dedim. Uni ham ko'rsatganimdan so'ng voy zo'r Yigitali deb qoyil qolishdi. Ammo meni bu rolga olishmadi. Chunki Jaloliddinni o'ynayotgan turk aktyori men ko'rsatgan ishlardan birortasini ham qila olmaydi. Ularga bu narsalarni qilishga ancha bor. Maqtanish emas, rostdan hali ancha bor. Chunki bu ishlarni u aktyorlarning o'rniga qilish uchun kaskadyorlarga pul to'lashadi va ular qilishadi. Biz esa bu ishlarni o'zimiz qilamiz. Kerak bo'lsa, rolni ulardan ham yaxshi o'ynab bera olamiz. Faqat yaxshi rejissyor bilan ustimizda ishlasak kifoya. O'sha rol bilan yashaymiz, kerak bo'lsa. Xullas, keyin serialga chaqirilganim ham yo'q deydi aktyor norozi bo'lib. Men suratga olish ishlari davomida Yulduz Rajabova Asal juda yaxshi til topishib, kelishib ishlaganman. Biz juda yaxshi edik. Odatda partnyor tanlamayman. Muhimi fikrimiz to'g'ri kelsa, men bog'dan kelganimda sherigim tog'dan kelmasa bo'ldi deydi aktyor. Yigitali Mamajonov Qozog'istondagi ijodiy safarlari chog'ida esa Nigina ismli qiz bilan tanishib qolgani va turmush qurish taklifini bergani, uning ikkinchi turmushidan qiz farzandi bo'lgani haqida ham aytib o'tdi. U 2018-yilning 17-fevral kuni Qozog'istonning Chimkent shahrida dunyoga kelgan. Ammo aktyorning bu munosabati ham uzoqqa cho'zilmagan. 3-ayolim bilan turmush qurganimizni ommadan yashirganman. Aktyor Yigitali Mamajonov turmush o'rtog'i aktrisa Muqaddas Abdullayeva bilan 2018-yilda tanishgan. Ularning uchrashuviga O'zimizning yigitlar nomli shou dasturi sabab bo'lgan. Aktrisa o'shanda o'g'li Abu Bakrni dunyoga keltirgunga qadar Yigitali bilan oila qurganini ommadan yashirgandi. Intervyuning davomi Yigitalining Rayhon bilan munosabatlariga nega nuqta qo'yilgani sababi va boshqa faktlar sizga qiziq bo'lsa, kanalimizdagi oxirgi videoni tomosha qiling. Bizga obuna bo'ling, like bosing va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang.